Muvaffaqiyatli va muvaffaqiyatsiz deyish o'z aslida nisbiy. Nimagaki muvaffaqiyat deganda kim nimani nazarda tutishiga bog'liq. Kimdir biror bir yaxshi mansabni muvaffaqiyat deb o'ylaydi. Kimdir biror bir mulkka ega bo'lishni muvaffaqiyat deb o'ylaydi. Aslida u bilmaymiz, ne'matmi, Allohning sinovimi, u kelajakda bilinadi. Lekin bir narsani aniq bilamanki, hozirgi kunda kim muvaffaqiyatga erishayotgan bo'lsa, ular qora tarixi bor. Qora tarix deyilganda ularni qiynagan, o'sha ilm olish yo'lida chekkan zahmatligi, ortligida kimdir ularni mehnat uchun, ilmi uchun tikkan hayoti turibdi. Ya'ni shunda hech kim osmondan tushib muvaffaqiyatli bo'lib qolmaydi. Uni o'sha darajaga yetish uchun ustozlari mehnati bo'ladi. Ota-onaning duosi bo'ladi, aka-uka do'stlari qo'llab-quvvatlashi bo'ladi. Biror bir xohishdan, nafsi xohlayotgan rohatidan ketish bo'ladi. Kimdir do'sti boshqa joyda o'ynab yurganda bu kitob o'qigani bo'ladi. Ya'ni biror bir odam muvaffaqiyatli sifatda qaralyaptimi, uni mehnati bor. Mehnatsiz bu narsaga kelib bo'lmaydi. Farq shundaki, boshqalar uxlayotganda, boshqalar o'ynab yurganida u odam mehnat qildi, ilmini oldi, ustozini duosini oldi, ota-onasining duosini oldi va sabr qildi, shoshmadi. Hozir juda ko'p yoshlar tezroq pul topishga, tezroq mashhur bo'lishga, tezroq qora jentrani olib, qora tonirovka olib, katta bola bo'lishga harakat qiladi. Maqsad yo'q. Tez erishilgan narsa tez ketadi, lekin ilm orqali erishilgan narsa tez ketmaydi. Shuning uchun kim hozir muvaffaqiyatga erishayotgan bo'lsa, haqiqiy muvaffaqiyatga, hech qanaqa pufeksiz, tegi baqvat bo'lgan muvaffaqiyatga erishgan bo'lsa, buni barchasi mehnat va ilm orqali erishdi deb hisoblayman. Kim muvaffaqiyatga erishmadi desa, demak hali bor. Yoki u qilinish kerak bo'lgan hamma ishni oxiriga yetkazmagan. O'qilish kerak bo'lgan kitob bor, olinish kerak bo'lgan duo bor va qilinish kerak bo'lgan tartib bor. Shuni amalga oshirsa, aniq bilamanki, agar mehnat qilinsa, tartibli harakat qilinsa, ustozi va ota-onaning duosi olinsa, muvaffaqiyatga uchramaslikdan iloji yo'q. Majbur muvaffaqiyatli bo'lishga. Chunki bu kafolatlangan, Allohning va'dasi bor, payg'ambarimizning hadislariga ko'ra muvaffaqiyatga erishiladi. Bu bunga shubhamiz yo'q. Musulmon olaroq iymonimizning bir bo'lagi hisoblanadi. Lekin biz ikkitasi yoki bittasi orqali shu narsaga erishib xohlaymiz va natija ham bitta oyoqda turgan odamga o'xshaydi. Bitta shamol kelib ag'darib ketadi. Uch oyoqli stol hech qachon ag'darilmaydi, hech qachon likillamaydi. Shuning uchun uchta narsani bitta nuqtada jamlasakgina mustahkam muvaffaqiyatga erishamiz.